Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganchda, Raysentrda, Nizomiy maktabi yaqin yerda, ham Sherdar Shodlik to'yxona yaqin yerda shunga ikki qavatli, 140 kvadrat metr bo'lgan ajoyib под ключ xonadonni ko'rib tanishib o'tamiz. Fasad qismi ham строитель lar qilingan, endi qilib beriladi. Kanalizatsiya chiqqan, gaz suvdan muammosi yo'q. Ko'rsangiz, bu yerda ступенька ham qilingan, счётчик lar ham qo'yilgan. Temir ishlar ham yaxshisidan qo'yganlar. Bismillah deb giramiz. Girgandan bu yerda 320, hurmatli vatandoshlar, bir 10-11 metr chiqadigan dalan qismi bo'ladi. Hamma yer обои, моющий обой lardan foydalanganlar. Bu yerda registrlarni yaxshisidan qo'yganlar. Chap tarafimizda qo'l yuvib o'tmagan раковина lari, suv gap turibdi, напор yaxshi, nasossiz kelganda давление si yaxshi. 60 120 lik kafelardan qilingan, podval ham bor. Bu yerda elektrik avtomatlari, hurmatli vatandoshlar, ramkalar qilib, chiroyli qilib remont qilganlar. Restoran ham ajoyib restoranlardan, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafda birinchi zal qismi bo'ladi. Keyin спальный, санузел, oshxona, orqa tarafda esa bir topchan qo'ygan место si qolgan. Лестница ham tendam, mayda shuda qo'ymog'imizda место lari bor. Лестница miz yog'ochdan o'tilgan, laqlab chiroyli qilib qo'ydilar, hurmatli obunachilar. Dokument hamma holatida, hurmatli vatandoshlar, bu tarafda zali 3 bir 6,5 lab bor. Ko'rib turganingizdek, моющий обой lardan foydalanganlar, ham joyimiz baland etib solingan. Потолок lar natija, o'rtalar chetlari gipsokarton. Endi sizlar спальня qismini ko'rsatib o'tamiz. Bizlar bu yerning спальня si 3 bizlar bir 4, 4 30 lab bor. Спальня qismi oyoq yeri taxta pol bo'lgan, bu tarafda bog' qismi bo'ladi. Bu yerda TV zonasi, рассветка lar ham qo'yilgan. Bu tarafda санузел. Санузел ham полный kafeldan chiqib turibdi, круглый. Kafel. Ayaklarım kafel, потолок plastik, vanna, unitaz, раковина lar qo'yilgan. Hammasini yaxshi joydan qo'yganlar. Ishlari mana plastik ramlarni zo'ridan qo'yganlar. Bu yer oshxona qismi bo'ladi. Bu yer ham oyoqlar taxta pol, санузел lar ham тёплый pol bo'lgan. Bu yerda fartuqlar qilingan, мойка uchun точка lar, bu yerda тёплый pol kollektorlari, настенный двухконтурный котёл lar, aerosollar ham bor. Bu yerda kafel qilib berganlar, hurmatli vatandoshlar. Arka tarafini ham bir tapchan qo'ygan место si bor. Hurmatli obunachilar, mana endi sizlarga yuqorgi qavatini ko'rsatib o'tamiz. Keyingina tushgan katta dalon. Обой lar ham ajoyib oppoq, яркий обой lardan, hurmatli vatandoshlar. Bu yerga chiqqandan keyin bu yerda ham katta hovli bor. Eni 320, uzunasi shu bir hazra 11 metr chiqadigan hol qismi. Bu yerda balkon ham bor, yana balasdan olinadigan chiroyli, ajoyib xonadon ekansizlar. Olgan odam ichida to'ylanib o'tirish nasib qilsin, hurmatli vatandoshlar. Hamma ham kamida shunday joylar nasib qilsin. Bir layklarni bosib ketasizlar, biz sizlar uchun hamisha xizmatdamizlar. E'tiborlaringizga shunday ajoyib xonadonlarni taqdim qilib boramiz. Yerimiz 3 6,5 размер da zal qismi bo'ladi. Zalimiz usti zal. Fon qilib qo'ydilar. Bu yerda спальня si. 4 metrdan ziyodroq uzunasi, yana 3 metr. Yana fonda. Restoranlar qo'ygan eshiklar MDF eshiklardan. Bu yerning ikkinchi санузел i, hurmatli vatandoshlar. Санузел bu ham kafeldan chiqqan. Ayaklar ham kafel, потолок plastik. Vanna, unitaz, раковина qo'yilgan. Xonadonimizni eng yoqqan yeri mana, azizlar, shu hayvonchasi bo'ladi. Yozda chiqib o'tiraverasizlar. Ayaklar taxta pol qilingan, devorlar fonda, потолок plastik esa. Inson kelib o'tirmoqqa ajoyib bir место. Hurmatli obunachilar, bizda xonadonimizni ориентир ini aytib qo'ysak, Urganchda, Raysentrda, Sherdar, Shodlik, Hazar Nizomiy maktablari yaqin yerda shunday ikki qavatli, 140 kvadrat metr bo'lgan под ключ xonadonni e'tiboringizga havola qilib o'tdik. Kimdir yordam bo'lsa, bemalol murojaat qilaversa, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xonadonimizning narxi 850 million so'm aytilib turibdi, kelishadigan yeri bor. Kelib, ustida savdosini qilib olaverasizlar. Hamma sog'lik omonlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.